payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zini ayollarga o'xshatgan erkaklarni va o'zini erkaklarga o'xshatgan ayollarni la'natlagan yurish turishida qilayotgan <laughs> qilig'ida kiyimida pricheskasida soch tarashida ularni uylaringizdan chiqarib yuboringlar degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana muoviya davom etdi nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zini zamonida falonchini haydab chiqargan mana shunaq fe'li uchun umar ibdul xattob halifa bo'lib turganda falonchini haydarib chiqargan o'zini ayollarga o'xshatgan erkaklar endi o'zini erkaklarga o'xshatgan ayollarchi erkaklarni kiyimini kiyib yurgan shim kiygan badanlarini tortib qomatini chiqarib turadigan hamma avratlarini hajmi bilan shaklini aniq ko'rsatib turadigan libosni kiygan ayol maluna la'natlangan emasmi nimaga shariatimizda uzunki kengki deyiladi toki boyagi aytayotgandek mahosinlari ziynati bo'lgan ayolni a'zolari bilinmay turishligi kerak lekin taassub hozirga kelib turib ayni ko'z ko'z qilishlik urfga kirib qolgan o'zini ayollarga o'xshatgan erkakni rasululloh la'natlagandek o'zini erkakka o'xshatgan ayolni ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam la'natlaganlar shim kiygizmanglar qizlaringlarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat deganlar abu dovuddan keltirilgan bu hadis abu Musa Ash'ari roziyallohu anhu rivoyat qilgan Ipek kiyish oltin taqish ummatimning erkaklariga harom qilindi ayollarga esa halol qilindi yigit kishidagi eng go'zal narsa bu uni shijoati mardligi o'g'il bolaligi g'ururli bo'lishi qizlardagi eng go'zal narsa bu ularning hayosi birodarlar bolalar tarbiyasi farzand tarbiyasi deganimizda biz o'g'il bolani ham qiz bolani ham nazarda tutamiz ammo bu tarbiyani o'g'il bolalarga xos tomoni bor qiz bolalarga xos tomoni bor o'g'il bolalarni tarbiyasi mardlik shijoat shahdamlikka asoslangan bo'ladi qizlarni tarbiyasi o'ziga xos hayo iffatga asoslangan bo'ladi qaytarib aytamiz qiz boladagi ayol kishidagi eng go'zal sifat bu hayo mashhur qissa muso alayhissalom misrdan chiqib madiyan qishlog'iga keldi qur'ondagi go'zal qissalar madiyaniylarni hayvonlarni sug'oradigan joyga borib turganida odamlar kelib tuyalarini qo'ylarini sug'ordi lekin ikkita qiz o'zlari bilan olib kelgan qo'ylarini to'sib turishibdi odamlarni qo'ylariga aralashib ketmasin ular ham sug'organi olib kelgan odamlarga aralashshlikni ke xohlamasdan hayo bilan chekkada turganligini ko'rdi borib haligi qizlarni qo'ylarini olib kelib sug'orib qaytarib olibborib berdi bu ikkala qiz shuayb alayhissalomning qizlari edi payg'ambarni qizlari hayo bor edi alloh taolo mana shu qizlarni bittasini muso alayhissalom oldiga kelganligini aytib qaysi sifatini maqtadi bu qizdegi bas ulardan biri hayo bilan yurib keldi qaysi sifatini maqtayapti bu qizdegi hayo sifatini erkak kishini bir ayolda e'tiborini tortadigan narsa ayol kishida bu uni hayosi to'g'ri ayol kishi chiroyli go'zallik husnli bo'lishi mumkin agar hayosi bo'lmasa